topishmoqli qirq hadis ummatimdan kim qirq hadisni odamlarga o'rgatish uchun yodlasa men qiyomat kuni unga shafoatchi va guvoh bo'laman hadis sharif assalomu alaykum aziz do'stlarim sizlarga qirq hadisdan tuzilgan savollarni taqdim etaman o'n sakkizinchi hadis taomning barakasi undan oldin ham va undan keyin ham nimani yuvishdir to'g'ri topdingiz siz aytganingizdek qo'llarini